Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlar. Mana bugun sizlar bilan Xudo xohlasa albatta o'zimiz webinarimizni boshlaymiz. Va o'ylaymanki, bugungi webinarda barchangiz o'zingizga kerakli shuncha bilimlarni olib, maksimum darajaga chiqarishga harakat qilasizlar. Chunki esingizdan chiqmasin. Bizning webinarimizda bugun asosan sizlar bilan IELTS speakingda part 2 haqida gaplashamiz. IELTS speaking part 2 da nimalar qilish kerak, qanday narsalar bo'lishi kerak, nimalarni hisobga olishimiz kerak, nimalarni hisobga olishimiz kerak emas. Tushunali? Nimalar qilishimiz kerak, nima xatoliklar bor bizda part 2 da, nima ishlarimiz to'g'ri, shu narsa haqida kerakli bilimlarni olib ketaverishimiz kerak. Va ishonaman, bugungi part 2 barchangiz uchun, juda ham foydali bo'ladi. Inshaalloh, albatta bugungi part 2 dan keyin hammangizda bilimingizda o'zgarishlar bo'lib, yangiliklar, yangi narsalarni amalda qo'llab, speakingizni yanada yaxshi darajaga chiqarishga harakat qilasizlar. Chunki esdan chiqmasin, albatta Alloh shohid, barchamiz nima uchun harakat qilyapmiz? Ya'ni bilimimizni oshirish uchun, siz ham bilimingizni oshirish uchun, men ham tajriba va bilimimni oshirish uchun harakat qilyapman. Ishonamanki, siz ham, men ham maqsadimizga kerakli vaqtda albatta inshaalloh erishamiz. Agar ovozim yaxshi bo'layotgan bo'lsa, albatta iltimos plus belgisini qo'yib qo'yinglar. Shundan kelib chiqqan holda, demak, ovoz yaxshi bo'lyapti, yaxshi bo'lmayaptini aniqlab oladigan bo'lsa, albatta juda ham bir yaxshi ish bo'ladi. Agar menga mana shu narsani qiladigan bo'lsak. Ya'ni ovoz yaxshi bo'lyaptimi, yaxshi bo'lmayaptimi, shu narsalarga harakat aniqlaydigan bo'lsak, juda ham zo'r bo'ladi. Masalan chiqmasin. Demak, barchamiz xohlaymiz, albatta juda ham ko'p yaxshi yangiliklar, yaxshiliklarni qilishda o'zimizda o'zgarishlar bo'lishini xohlaymiz. Aslida aytib qo'yishim kerak, aslida olganda bu speaking boost darsimizning 6-chi speaking boost kursimizning 6-chi darsi hisoblanadi va ushbu kursimiz, ya'ni speaking boost kursimizning asosiy maqsadi yoki shior deb aytsak ham bo'ladi, only for the bravest and darest this course has been created. Ya'ni eng kuchlilarga va jasurlar uchun ushbu kurs yaratilgan. Ya'ni hamma uchun emas, hamma ham bu kursda kerakli natijaga erishmasligi mumkin. O'ziga ishonmaydiganlar, har doim vaqt muammosi bilan yuradiganlar, bir natijada natija qilishga qiynaladiganlar, natija qilishda bir qiyin narsa deb o'ylaydiganlar uchun bu kurs foyda bermaydi. Nima uchun? Nima uchun foyda bermaydi? Chunki aytib o'tishimiz kerak, bu kursning asosiy maqsadi intilishi bor, harakati bor yoshlarni yangi cho'qqiga olib chiqish. Demak, ketdik. Bugungi darsimizning rejasi nimalardan tashkil topgan? Ya'ni bugun sizlar bilan biz nimalarni ko'rib chiqamiz, shu narsani aytishimiz kerak. Bugun sizga Think and Grow Rich, ya'ni o'yla va boy bo'l kitobidan ikkinchi hikoyani aytib beraman. Ya'ni ikkinchi o'tgan darsimizda siz bilan birinchi hikoyani ko'rib chiqqan edik. Bugun ham ikkinchi hikoyani aytib beraman va shu ikkinchi hikoyani ham asosan maqsadi nima uchun? Demak, burning desire, ya'ni biron bir ish harakatga chin ko'ngildan harakat qiluvchilar uchun, chin ko'ngildan ishonadiganlar uchun ushbu, demak, esdan chiqmasin, hikoya bag'ishlanadi. Har darsimizni boshida hikoya aytib ketyapmiz sizlarga azizlar, esdan chiqmasin. Har darsga sizlar bilan nima qilishimiz kerak? Yangi-yangi hikoyalar bilan, yangi-yangi tushuncha bilimlar bilan boshlab ketaveramiz inshaalloh. Demak, juda ham yaxshi. Ketdik. Barchangizga omad yor bo'lsin. Demak, bilimlarni kuchaytirish boshlaymiz. Shu bilan birgalikda question types of part 2, ya'ni part 2 da qanday savol turlari bor va ularni nima qilishimiz kerak degan, qanday aniqlab olishimiz kerak degan narsani to'yga qo'yib olishimiz kerak. Keyin IELTS speaking strategiyasi haqida gaplashaman. Bu yerda esdan chiqmasin. IELTS speaking da part 2 strategiyasida asosiy 4 ta narsa bor. Ya'ni birinchi nafa, navbatdagi narsa the art of note taking and a successive story. Ya'ni bir IELTS speaking part 2 da barchamiz bilamiz IELTS da bizga 1 daqiqa preparation uchun, ya'ni note taking uchun vaqt beradi
va shundan zo'r foydalanish qanday foydalanish kerak, men nima qilish kerakligi haqida sizlar bilan gaplashamiz. Keyin little paraphrase of the cue card questions bo'ladi, ya'ni qanday qilib paraphrase qilish kerak cue card questionlarni, paraphrase qilish qanaqa bo'ladi, bu narsa haqida gaplashamiz to xolisi. Undan keyin samples of paraphrasing cue card questions, cue card questionslarni paraphrase qilibdi, paraphrase bitta cue card questionlarni paraphrase qilib ko'rsatganmiz. Bu narsa haqida sizlar bilan gaplashamiz inshaalloh. Va albatta undan keyin good start for part 2, IELTS speaking part 2 uchun qanday qilib zo'r boshlash kerak, nima qilish kerak, shu narsa haqida gaplashamiz. Keyin samples of good starts for part 2, IELTS speaking part 2 uchun zo'r boshlanganlar uchun birikta misollar ko'rsatamiz. A strong finish for part 2, ya'ni part 2 uchun kuchli tugatish, ya'ni qanday qilib tugatish kerak part 2 ni, bu narsa haqida gaplashamiz. Va samples of strong endings for part 2, IELTS speaking part 2 uchun qanday qilib kuchaytirib kuchli tugatish mumkin to'g'risida birikta misollar bilan ko'rsataman. Keyin full part 2 speaking organized by the strategy, strategiya asosida tayyorlangan to'liq part 2 speaking haqida gaplashni boshlaymiz. Ya'ni bugungi darsimizning asosiy nima desam bo'ladi, bir skeleti mana shundan iborat. Va demak, daftar kitoblaringizni, kitoblar shart emas, daftar bilan ruchkalaringizni yaxshigina taxlab olib, oldingizga qo'yib olib, esdan chiqmasin amal qilishni boshlaysiz. Ya'ni kerakli bilimlarni yozib ketamiz. Chunki barchangiz uchun foydali va kerakli bilimlar hisoblanadi azizlar bular. Demak, demak ketdik sizlar bilan bitta-bitta kuchaytirib ketishni boshlaymiz. Demak, Think and Grow Rich, ya'ni O'yla va boy bo'l kitobidan ikkinchi hikoya bu. Bu kitobning muallifi, ya'ni Napoleon Hillning o'g'liga nisbatan, ya'ni o'g'li hayoti haqida, o'g'lining holati haqida yozgan joyi hisoblanadi, qilgan hikoyasi hisoblanadi va bu haqiqatdan to'g'risini aytaman, tahsinga loyiq bu ishlari, ya'ni o'sha nima qilganliklaridan to'g'risini aytaman. Men bu narsani, o'sha hikoyani o'qib chiqib, to'g'risini aytaman, endi ko'zimga yosh kelgan deb aytsam jami bog'lag'i bo'ladi, lekin ichimdan nimadir o'tgan. Chunki aynan shunday inson shu narsaga erishar ekan va shu narsaga harakat qilar ekan, biz bu narsa uchun umuman nima deydi, shikoyat qilishga haqqimiz yo'q. Sog'lom bo'la turib shikoyat qilishga haqqimiz yo'q, shu narsani ko'ramiz. Lekin bu yerda men faqatgina Napoleon Hillni o'g'li haqida emas, aynan buni boshqa taraflama ko'rsatib bermoqchiman. Ya'ni Napoleon Hillni o'g'lini shu darajaga yetishiga asosiy sabab nima ekanligini ko'rsatib bermoqchiman. Napoleon Hillning, adashmasam, endi adashmayotgan bo'lsam, kitobni o'qiganimga ancha bo'ldi. Katta o'g'li nima tug'iladi? Kar va soqov tug'iladi. Napoleon Hillning katta o'g'li kar va soqov tug'iladi va o'shanda o'sha tug'ruqxonada buni o'g'lini tekshirib tekshirayotgan inson, tekshirayotgan doktor aytadiki, Napoleon Hillga bu o'g'lingiz umri davomida na gapira oladi, na eshita oladi degan gapni aytadi. Bundan oila a'zolari albatta eziladi, Napoleon Hill va uning xotini albatta eziladi, yig'laydi, nima qiladi, lekin bitta narsa bu yerda men qoyil qolgan narsa, Napoleon Hillning xohishi va ishonchi. Napoleon Hill aytadiki, ishonadiki, "Mani o'g'lim gapiradi, eshitadi. Normal insonlarda gapiradi, eshitadi" deb o'z oldiga qat'iy qaror, ya'ni kuchli xohish qo'yadiki, o'g'lining gapirishni xohlaydi. Ya'ni bundan misol ko'rishimiz kerak. Uni oxirida aytsam yaxshiroq. Men chiqadigan xulosani oxirida aytsam yaxshiroq. Ya'ni lekin o'shandan keyin barcha, ya'ni uni Napoleon Hillning farzandining, ya'ni o'g'lining onasi ham, ya'ni Napoleon Hillning xotini ham bu farzandining kelajagidan umidini uzadi. Ya'ni bu farzandning kelajagi yaxshi bo'lmasligini biladi, ya'ni u farzandiga unchalik ko'p e'tibor bermasdan vaqt o'tishi bilan keyingi tug'ilgan farzandlari ko'proq e'tibor berib, buni bir o'zini qoldirishdi, ya'ni bunga unchalik e'tibor bermaslikni odat qiladi. Bu esa Napoleon Hillga albatta yoqmaydi. Nima uchun? Chunki u ishonardi, o'z oldiga maqsad qo'yganda, aynan ana shu o'g'limni men ham gapiradigan, ham eshitadigan qilaman. O'shandan keyin har xil joylarga olib borishadi, operatsiya qildirishga harakat qilishadi, tekshirtirishadi, dori-darmon lechenie qilishadi, lekin bu hech qanday foyda ko'rsatmaydi. Esnachma hech qanday foyda ko'rsatmaydi, faqatgina bir necha qilingan operatsiyalar natijasida o'sha o'g'lining harakatlaridan, odatlaridan Napoleon Hill asosida tushuna boshlaydiki, o'g'li ozgina, ya'ni juda ham baland tovushlarni ozgina eshitayotganligini payqab qoladi. Chunki bir taraqlagan, jaranglagan narsalar bo'lgan paytda, aynan shu taraqlagan, jaranglagan narsaga o'g'lining qarab qo'yayotganligini, o'g'li juda ham yosh bo'ladi, qarab qo'yayotganini
sezi başlaydı ve bu onge bir oşe içideki xoş istekne xoş istek uçkununa ne makladı bir cümbüşü keltiradi yondirib yuboradi. Ha demek ozgina eshitayotgan ekan demek yo'l bor deb o'yladi. Esdan chiqmasa ozgina eshitayotgan ekan demek yo'l bor deb o'ylab qo'ldan kelgancha endi harakatga o'tishni boshlaydi. Qo'ldan kelgancha harakatga o'tishni boshlaydi va ana shunda holatlardan birida kunlardan bir kuni harakat qilib to endi 15-16 yoshgacha o'g'li bilan harakat qiladi. Ozgina natijalardan esdan chiqmasa ozgina yillar davomida misqolatovlar uni o'g'li oddiy so'zlarni va oddiy gaplarni bir oz gapira boshlaydi. Faqatgina Napoleon Hillning harakati tufayli. Uni xotini bu narsaga harakat qilmaydi chunki u o'g'lining kelajagida umidini uzgan bo'ladi. Lekin Napoleon Hill ta'sir qo'ymaydi. Dakansa degan qoidani olib boradi. Biroz eshitishi yaxshilangandan keyin Napoleon Hill u bilan shaxsan ishlashni boshlaydi. Aynan unga nima muammo qilayotganligini analiz qilib kerak bo'lsa, o'qiydi, bilim oladi shu soha haqida va shunaqa joyni eshitib qoladiki, qanaqadir quloqqa o'rnatiladigan mexanizm bor va o'sha mexanizm orqali o'sha quloqni biroz eshitadiganlar yaxshi eshitishni boshlaydi degan narsani eshitgandan keyin o'g'lini shu joyga olib boradi va o'g'lini quloqiga qancha pul ketgan bo'lsa ham o'sha mexanizmni o'rnatadi va o'shanda o'g'li birinchi marta qo'shiq qo'yib berilganda ko'zlari charaqlab ketadi o'g'lini. Nima uchun deganda o'sha o'g'lining xohishi va otaning xohishi birdaniga amalga oshdi. Va charaqlab ketgandan keyin juda ham xursand bo'ladi o'g'li. Juda xursand bo'ladi va lekin Napoleon Hill bundan unchalik xursandmaydi, chunki u o'g'lini normal insonlardek eshitishni va gapirishni maqsad qilgan. Qarang, maqsad kuchiga e'tibor bering, ya'ni Allohga marta shukrlar bo'lsin. Biz ham hayotimizda juda ham ko'p qiyinchiliklarga duch kelamiz, lekin juda ham ko'p harakat qilamiz. Shukrlar qilamiz albatta barchamiz. Barchamiz Allohga hozirgi holatimizdan shukrlar qilamiz, lekin men shaxsan o'zim hayotim davomida bitta bir hadis deydimi, eshitib qolgan hadisimga amal qilamanki, esdan chiqmasin. Bitta eshitib qolgan hadisimga amal qilamanki, musulmonning ertangi kuni bugungi kundan har doim yaxshi bo'lishi kerak. Ya'ni musulmonning hayoti har doim yaxshi tarafga o'zgarib borishi kerak. Albatta Allohga ming marta shukrlar qilish kerak, lekin harakatdan to'xtamaslik kerak. Demak, u o'g'lini reallik eshitishni xohlaydi va oradan ancha vaqt o'tgandan keyin o'g'li odatda 25 yoki 26 kirgandan keyin yillar davomida qilingan harakat o'z natijasini ko'rsatib, o'g'li normal eshitadigan va normal gapiradigan insonga aylanadi. Lekin ota onasi yoki farzand tug'ilgan paytida uni ota-onasiga doktorlar nima deganda, o'g'lingizni gapirishdan umidini uzinglar. O'g'lingiz na gapiradi, na eshitadi, tug'ma shunaqa va bu uni hayot davomida o'zgarmaydi degan gapni aytishgan bo'ladi. Lekin aynan strong desire deydi ingliz tilida, o'zbek tilida aynan qanday tarjima qilishni azizlar biroz menga qiyin. Lekin bitta narsa aytishim kerak, aynan mana shu kuchli, ya'ni strong desire tufayli, kuchli nima tufayli deb aytayapman, xohish istak tufayli u gapirishni boshlaydi. Demak, inson biron bir narsaga nisbatan katta maqsad qo'ysa, qattiq maqsad qo'ysa va kuchli xohish istakni amalga oshirishga harakat qilsa, albatta vaqtlar o'tadi, yillar o'tadi, oylar o'tishi mumkin, yillar o'tishi mumkin, kerak bo'lsa 10 yilliklar o'tishi mumkin, lekin natija albatta bo'ladi. Chunki hamma ham shu narsa uchun harakat qilyapti. Hamma shu narsa uchun harakat qilyapti. Barchamiz. Bu degani biz ham, siz ham, hammamiz qattiq maqsad qo'yib, unga ishonib, chin dildan harakat qiladigan bo'lsak, aytayapman, chin dildan harakat qiladigan bo'lsak, inshaalloh natija barchamizga ko'rinadigan bo'ladi. Bundan faqatgina xursand bo'lishimiz kerak. Faqatgina xursand bo'lishimiz kerak, olg'a intilishimiz kerak, tashlab qo'ymasligimiz kerak. Demak, bugungi hikoyamiz shu haqida edi, ya'ni qattiq xohish istak haqida edi. Bu hikoyadan kerakli xulosani chiqarib olasizlar degan umiddaman. Bu yerda hikoyadan ikkita xulosani chiqarib olganman. Mana insonning iroda kuchi, ya'ni o'sha farzandini qarang, shuncha qiyinchilikda harakat yillar davomida tug'ilgandan to 27 yoshgacha. Ko'plar uchun bu hech narsa deyish mumkinligi 27 yil nima deydi?
bitta narsa uchun harakat qilish uchun to'g'risini aytaman, ko'pchilikka menimcha sabr yetmasa kerak. Men shunga qo'l qo'yganmanki, iroda kuch, ya'ni shunaqangi irodali insonki, qarang, 27 yil shu narsaga harakatlandi. Va bu yerda men ikkinchi narsa qo'l qo'yganman, otaning, ya'ni boshqa bir insonning, boshqa bir inson uchun endi otamiz. Endi bu timsolda hamma o'z otasini ko'rish kerakdi. Ya'ni siz uchun boshqa bir inson shunaqa qattiq harakat qilganda, siz agar iroda kuchingizni ko'rsatmasangiz, azizlar, esdan chiqmasa, ular siz uchun qilayotgan harakatga tupurgan bo'lasiz-da. Agar siz shu narsaga ular harakat qilayotgan bo'lsa-yu, siz harakat qilmayotgan bo'lsangiz, esdan chiqmasin. Esdan chiqmasin. Yana aytaman, siz harakat qilmayotgan bo'lsangiz, ular lekin harakat qilyaptilar. Siz harakat qilmayotgan bo'lsangiz, uzr, lekin ularni shuncha qilgan mehnati, ishonchiga, to'g'risini aytaman, bir xiyonat qilgan bo'lsa bo'lasiz deb aytsam ham bo'ladi. Ya'ni xiyonat qilgan bilan tengsiz deb aytsam ham bo'ladi. Nima uchun? Nima sababdan? Chunki mana qarayman-da, Apollyon Hill o'g'li uchun qancha harakat qildi va o'g'li ham iroda kuchini ko'rsatib 27 yilda natijaga erishdi. Bundan esa faqatgina faqat mashhur hikma o'zimga mana shu xulosalarni olganman. Hamma o'ziga tegishli xulosani chiqarib olsa bo'ladi. Va shu payt shuncha nima aytaman, har doim har qanday holatda, har safar bitta narsa takrorlaymanki, otamizni, oramizni borligiga shukr. Boshqa hech kim o'sha nafas mashhur ko'z sifatida oladigan bo'lsa, menimcha ota-onadan boshqa hech kim 27 yil, hattoki onasi ishonmagan unga, 27 yil menimcha boshqa kishi uchun harakat qilmasa kerak ota-onasi. Siz uchun 27 yil boshqa kishi menimcha harakat qilmasa kerak. Hattoki ustozingiz ham, chunki ustozingizning ham o'zining farzandi bor. U uchun harakat qiladi. Chunki ota-onangiz siz uchun harakat qiladi. Shuning uchun ham ota-onadan biron bir kishini yuqori qo'yish bu bir nima deydi, insofsizlik bo'ladi. Tushunali? Esdan chiqmasa insofsizlik bo'ladi. Demak, ketdik. Endi darsimizning asosiy qismiga o'tamiz. Bugun sizlar bilan question types of part 2, ya'ni IELTS part 2 da, IELTS speaking part 2 da question typelar haqida kecha ma'lumot, kechagi darsimizda ma'lumot bergan edik va bugun shu darsdan revise qilib olamiz-da, keyin darsimizning asosiy qismiga o'tamiz. Men o'tgan safar darsda aytgandimki, IELTS speaking da hozirda aktiv 200 ga yaqin topik bor. IELTS speaking part 2 da aktiv 200 ga yaqin topik bor va ular IELTS imtihonida navbat-navbat keladi. Lekin agar yaxshilab ichiga yetib beradigan bo'lsak, ichki qismidan, sxema qismidan yetib beradigan bo'lsak, esdan chiqmasin, ular 5 ta kategoriyaga bo'linadi. Ya'ni qaysilar? Speaking part of cue card questionlari, something about you, ya'ni siz haqingizda biron bir narsani so'rashi mumkin. Something that has happened to you, sizga nisbatan sodir bo'lgan biron bir ish harakat haqida. Demak, so'rashi mumkin. Ya'ni describe qilib berish so'rashi mumkin shu narsani. Something that you have experienced. Siz boshingizdan o'tkazgan biron bir voqea hodisa, biron bir holat haqida so'rashingiz mumkin. Something that is connected to you. Sizga bog'liq something yoki somewhere qilsangiz ham bo'ladi shu narsani. Ya'ni sizga bog'liq nimadir yoki qayerdir. Va 5-inchisi somebody that is connected to you. Sizga bog'liq kimdir? Siz biladigan, siz bilan birga bo'lgan, siz biladigan yoki sizga bog'liq kimdir haqida gapirib berishingizni so'raydi. Describe this guy one of the successful businessmen that you know well deb qo'yishi mumkin. Masalan, yeah, somebody that is connected to you. Bu nimaga o'rgatyapman? Siz aynan mana shu ikkinchi va uchinchisidan tashqari, chunki bu juda ham spesifik, aynan nima sizga sodir bo'lishiga bog'liq bo'ladi bu narsa. Lekin something about you, something or somewhere that is connected to you, somebody that is connected to you larga nisbatan 5 ta idioma, 5 ta collocation yodlab qo'ysangiz, o'zingizga tegishli 5 ta collocation, 5 ta idioma yodlab qo'ysangiz, joyni ifodalashda 5 ta idiom, 5 ta collocation. Biron bir narsani ifodalashda 5 ta idiom, 5 ta collocation. Masalan, indispensable part of my life degan narsani somethingga ishlatsa bo'ladi. Hayotimdan ajralmas qismi nima bo'lsa ham. Somebody uchun, kimnidir tasvirlash uchun 5 ta, 6 ta idiom, 5 ta, 6 ta collocation. Agar o'zingizga tayyorlab, yodlab, universal narsalarni yodlab qo'yadigan bo'lsangiz, IELTS speaking part-da shulardan foydalanadigan bo'lsangiz, natija juda ham zo'r bo'ladi. Ana endi the art of note taking and a successive story haqida revise qilib olamiz. Nima edi ular? Esdan chiqmasa, men beri aytganman. You are given 1 minute to make some notes to organize your speech while you answer. Ya'ni siz javob berayotgan paytingizda esdan chiqmasin. 1 daqiqa, ya'ni IELTS speaking boshlangandan keyin part 2 da sizga cue card berilgandan keyin sizga 1 daqiqa tayyorlanish uchun vaqt beriladi. That is time. So this time is valuable to have a successful story note with 10 or 15 ideas for a part 2 question. Ya'ni men oldin aytgandim, ko'pchilik novichoklar yoki unchalik xabari bo'lmaganlar nima qiladi IELTS speaking part 2 da?
Demek 5'te 4'te ideya bilan to'xtab qoladi. Yani işte asos savolni tagidagi 3'te 4'te savolga cevap verirsem bo'ldi deb o'ylaydi. Yo, azizlar bunday emas. Yani o'sha savolga cevap versam bo'ldi degan narsa demak esdan chiqmasin. Yo'q. Ko'proq narsa aytish kerak. Yani 10 ta 15 ta ideya qilish kerak. Part 2 da. 10 ta 15 ta ideya qilish kerak stop speaking part 2 da to'xtab qolmay. Mana shu yerda successive story degan. Successive degan so'zni ko'pchilik muvaffaqiyatli deb tarjima qiladigan bo'lsa, adashadingizlar. Successive degani bu yerda izchil, bog'langan degan ma'noni beradi. Tarjimasi shunaqa successive degan so'zni. Demak, siz successive story yasashingiz kerak. Tushunali, ya'ni hikoya uslubida yasashingiz kerak. Kerak emas, kechagi topikda ko'rib chiqamiz. Aytadi, describe a book that you have read recently. You should say what the name of the book is, ya'ni kitobning nomi nima? Who wrote this book? What is the purpose of this book? And explain whether you like it or not. Tushuntirib beryapti, demak, yaqinda o'qigan kitobni tushuntirib bering. Aytadi, kitob nomi, avtor nomi, kitobning maqsadi nima va kitobni yaxshi ko'rdingizmi, yaxshi ko'rmadingizmi, ya'ni yoqdimi, yoqmadimi shu kitob sizga. Endi note taking'ga misolga qarang. Ya'ni men 4 ta 5 ta har bitta skriptdan javob yozganim yo'q. Bu savollarga odatda to'g'risini aytaman, men note taking qilayotganda faqat mana shu savolga qarayman. Faqat mana shu savolga qarayman, pastdagilarga qaramayman, chunki to'g'risi aytaman, xohlasam, xohlamasam ularga javob bo'ladi, chunki aytishim shartda masalan, u savollarni bermasa, bermasa kitob nomini aytamanmi? Bersa, bermasa kitob nomini aytaman. Bersa, bermasa avtorni aytamanmi? Bersa, bermasa qanaqa kitob ekanligini aytamanmi? Yaxshi ko'rgan, yaxshi ko'rmaganini aytamanmi? Bular sizni odat chegaralab qo'yadi, bularga qarab shilpillamang. Ko'proq narsa yozish kerak. Ekstra information bo'lib ketaversin, mana qarang. Mana bu qism aytmoqchiman, juda ko'p kitob o'qiyman. Do'stlar, mana bookworm, ya'ni kitob jinsi deb atashadi. Lekin o'z bittasini tanlaydigan bo'lsam, Magic Race degan kitob haqida gapiraman. Ham Soya written, ya'ni kitob Ham Soya tomonidan yozilgan. Chinese author, Xitoylik avtor. Va odatda motivation and psychology, motivatsiya psixologiya haqida ko'p bilimlarni berib boradi. Learned many things, juda ko'p narsalarni o'rgandim bu narsadan va time management asosan, planning techniques, developing habitslarni o'rgandim. Read this friend, do'stim bilan birga o'qidim, discuss qildik. Bu kitobni sevib qoldim, juda ham because it changed my life, hayotimni o'zgartirdi. And I recommend to everyone, bu narsani barchaga o'qishni maslahat beraman deb aytayapman. Menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman qaysidir ma'noda. Endi qaranglar, demak bu narsa bo'lgandan keyin ya'ni planlamamda 2 ta 3 ta ideya yozib qo'ymadim-ku shundaymi? Demak 10 ta 15 ta ideyaga yaqin ideya yozdim. Nima uchun? Maqsad nima? Yana aytaman, maqsad nima? Maqsad IELTS speakingda bitta ideyani chaynab-chaynab ekzaminlarning ko'ziga baloday ko'rinmaslik kerak. Ekzaminlar xohlagan narsani qilsangiz, ya'ni men bugungi speakingni partini tushuntirib berishimdan maqsad siz ekzaminlar xohlagan ishni qilishingizdir. Chunki imtihon sizdan imtihon oluvchi inson xohlagan, ya'ni imtihon oluvchi xohlagan uslubda gapirsangiz, demak o'zingiz xohlagan balni olishga yaqin bo'lasiz. Tushundingizmi? Ya'ni u xohlagan uslub mana shu ideyalar qaytarilmasligi, successive story, ya'ni izchil bog'langan gap bo'lishi kerak, zo'r plan bo'lishi kerak. Esdan chiqmasin. Ana endi note take qilib olgandan keyin esdan chiqmasin. Main question bo'ladi. Boyagidek describe degan joy bor edi-ku. Main question bo'ladi. In order to impress the examiner, ya'ni examinerni examinerga bir esida qolishingiz uchun desa aytsak, main question of cue card should be paraphrased to some extent. Ya'ni cue cardning asosiy savoli bir oz paraphrase qilish kerak. This is not difficult to accomplish since there are about 10 to 15 5 to 10 words in the main question. Main questionda 5 ta 10 ta so'z bo'lishini hisobga oladigan bo'lsa, bu menimcha va qiyin qanday qilaman deydigan narsa emas. Misol sifatida aytib bering. Describe a quiet place you like to spend your time in. Describe a quiet place that you spend most your time in. Ya'ni siz vaqtingizni sarflashni yaxshi ko'radigan joy haqida gapiring deb aytadi. Ya'ni aytib bering. In the city center, quiet places are rare, but now I'm going to illustrate a location which is tranquil. Otmana, I'm going to illustrate location, place the map to you. Location which is tranquil. Tranquil degani tinch, tinch degani quiet kes nonim bo'lyapti. And that you can find me mostly from there. Ya'ni you like to spend your time in degan narsani you can find me mostly from there deb paraphrase qilyapti. Ya'ni savolni biroz paraphrase qilish kerak. Esdan chiqmasin azizlar. Biroz paraphrase qilishimiz kerak savolni ekzaminlarda. Bu savolni javobi, savolni o'zini repeat qilib aytdi-ku degan tushuncha unda qolmasin. Describe your favorite film or movie deb aytayotgan bo'lishi mumkin. Mana qarang, describe your favorite film or movie. From my childhood, I have been deeply interested in watching films
And so far I loved most of the masterpieces I watched. Qarang. I have been deeply interested in favorite ga yaqinroq. Tushunali? Aytapman, deeply interested in your favorite film movie. And so far I loved most of the masterpieces deb aytapman. Ya'ni bularda film demasligi uchun shoh asar kabi tipa zo'r asar demoqchiman. I watched it. Ya'ni shu paytgacha ko'rgan zo'r asarlarimni yaxshi ko'rganman, sevganman deb aytadi. But today I'm going to talk about the short documentary. Mana short documentary, demak, movie yoki film emas. Qarang, short documentary bo'lyapti. Ya'ni biroz paraphrase qilyapmiz. Ya'ni savolning so'zidan foydalanmaslikka maksimum harakat qilyapmiz. Ya'ni foydalansangiz ham mayli, lekin albatta paraphrase bo'lishi kerak. Ya'ni yoniga nimadir qo'shilishi kerak. Grammatik strukturasi o'zgarishi shart, esdan chiqmasin. Azizlar. Menimcha ko'pchilikka tushunarli bo'lyapti, shundaymi? Albatta tushunarli bo'layotgan bo'lsa, esdan chiqmasin. Yana ham darsi tomosha qilib ketaverasizlar. Yana ketdik. A good start for part, ya'ni birinchi etap nima edi? The art of note taking and successive story bo'lsa, ikkinchi etap small paraphrasing bo'lsa, ana endi a good start for part 2. Ya'ni sizdan examiner kutadigan part 2 starti qanday bo'ladi? Ya'ni examiner sizdan qanday part 2 start kutadi? Qanaqa narsani kutadi? Nimalar kutadi? Ya'ni siz bilan boshqa sizdan keyin yoki sizdan oldin kirgan o'quvchi o'rtasida farq bor yo'qligini examiner qanday tushunadi? Demak, ketdik. Eng zo'r start ushbu uslubda yaratilishi kerak. Ya'ni mentioning that you have many ideas to talk about, ya'ni sizda gapirishga juda ham ko'p ideya borligini aytishingiz kerak va but you chose this one for this exam to illustrate, lekin shu imtihon uchun siz aynan mana shuni tanlab gapirmoqchisiz. Shu uslubda demak gapni boshlash kerak. Esdan chiqmasin. Men bitta narsani aytaman. Oddiy misol sifatida oladigan bo'lsa, mana bu ruchkani men kimgadir sovg'a qilaman deydigan bo'lsam, oddiy misol. Bu yerda aytaman. The way of giving the present is more important than the present itself deb aytaman. Ya'ni sovg'ani berish uslubi sovg'ani o'zidan ko'ra muhimroq hisoblanadi. Ya'ni siz shu sovg'ani qanday berishingiz muhimroq hisoblanadi, chunki sovg'a berganingizdan ko'ra. Ya'ni it's not important always what you give. Har doim ham siz nima berishingiz muhim emas. It's important how you give it. Ya'ni har doim nima berishingiz muhim emas, ba'zi paytda shuni qanday berishingiz muhimroq hisoblanadi. Tushuntirdimmi? Ya'ni men misol sifatida, men bu sizga sovg'a desam, siz xayr, rahmat deb olasiz-da. Bunda tipa nima bo'ladi desam, buni aynan speaking partuga qiyoslaydigan bo'lsak, describe one of the movies that you know well, okay, that are favorite, or describe one of favorite movies of yourself deb qo'yadigan bo'lsa, yoki describe the movie or film which was favorite deb so'rayotgan bo'lsa, now I'm going to talk about the favorite movie deb qo'yadigan bo'lsam, xuddi mana shu sovg'ani men sovg'a sanga deganday bo'laman-da. Lekin mana shu sovg'ani men atayin siz uchun oldim. Nima olishni ko'p o'ylandik, men xayolimga mana shu keldi. Battan siz uchun oldim, sizni sovg'angizga, sizni hozirgi harakatingizga, sizni hozirgi maqsadingizga. Mana shundan boshqa sovg'a bo'lmasa kerak, deb sovg'ani bersangiz, u sovg'ani olayotgan odamda boshqacha emotsiya paydo bo'ladi. Demak, IELTS speaking partida ham examiner xohlagan narsani u xohlagan uslubda bersangiz, sizga уже boshqacha qarashni boshlaydi. Ya'ni sizni уже просто speaking kelmagan, IELTS speaking uchun kelganligingizni tushunadi. Farqi bor. Uni examinerlar zo'r tushunadi. Biz endi men examinerlar bilan suhbatda bo'lganligim uchun, xalqaro egzaminerlar bilan suhbatda bo'lganligim uchun ham bu narsani ishonch bilan sizlarga aytyapman-da. Bu kallamga o'zida hozirgina kelib qolgan narsa emas, yo nima deydi, shunday internetda o'qib olgan narsa emas. From real experience deb aytsa ham bo'ladi. Qara. Sample good starts for part 2. Part 2 uchun qanday good startlar bo'lishi mumkin, e'tibor beramiz. Aytyapti. Describe something you do to stay healthy, ya'ni sog'lom bo'lish uchun qiladigan biron-bir ish haqida gapiring deb aytyapti. I do many things that contribute to a healthy lifestyle. Qarang, menda ko'p narsa bor deyapti. I do many things that contribute to healthy lifestyle, but one I would like to tell you about is. Lekin men aytmoqchi bo'lgan narsa mana shu, ya'ni ko'p narsadan mana shuni aytyapman, chunki sen uchun shu narsani gapirmoqchiman. Ya'ni examiner signal oladi, masalan, describe a TV program you have watched recently, yaqinda ko'rgan TV program haqida gapirib ber deb aytyapti. I have watched several good TV programs deb boshlab ketyapti. Paraphrase qilmayapti, lekin good start bo'lyapti azizlar. Tushunali, egzaminlar xohlagan uslub bo'lyapti. Tushunali, masalan, I have watched several good TV programs recently, but my favorite
was deb aytyapti. Ko'ryapsizlar mana shunaqa yoki describe the best teacher you have ever heard. Shu paytgacha bo'lgan eng yaxshi o'qituvchining bittasini tushuntirib berdi deb aytyapti. Qarang. I've been lucky enough to have had several I have had several really good teachers, but one who stands out is. Men juda ham yaxshilab, juda ham ko'p yaxshi o'qituvchilar bo'lgan, lekin men bugun lekin ular orasidan ajralib turadigani deb aytyapti. Vot ko'ryapsizlar? Vot ko'ryapsizlar? Demak, har doim ham og'izdan chiqqan narsa muhim emas. Tushunyapsizlar, ba'zi paytda qanday informatsiya ekanligi undan ancha muhimroq hisoblanadi. Ancha muhimroq hisoblanadi. Esingizdan chiqmasin. Ya'ni it's not important what you say, it's important how you say it. Ya'ni nima aytishingiz emas, shuni qanday aytishingiz muhimroq hisoblanadi. Yana bir ikkita sample'lar berib aytaman, qarang, kuchliroq sample'lar aytaman. O'z uchun albatta belgilab olasiz. Describe a company where you work that employs a lot of people. Juda ham ko'p ishchilarni, ya'ni juda ham ko'p ishchilar bilan ishlarni o'z ichiga olgan va sen hozir ishlaydigan kompaniya haqida gapir deb aytyapti. So far, I have been an employee of dozens of companies and most of them were quite big. Tushunyapsizlar? Most of them bo'lish kerak mana shu narsa, ya'ni juda ham ko'plab kompaniyalar bilan kompaniyalarda ishlaganman shularni va most of them were quite big and had high turnover of staff. Ya'ni ularni juda ham ko'pi katta kompaniyalar edi va ularda ishchi kuchiga talab, ya'ni ishlamoqchi bo'lgan insonlar juda ham ko'p edi. High turnover of staff degani, ya'ni bir joyga ishlamoqchi bo'lgan ishchilar soni juda ham ko'p. Ya'ni xohishmandlar juda ham ko'p degan ma'noni beradi. Davom etaylik. Yet no, I illustrate the place I work with thousands of laborers. Lekin hozir men sizga minglab ishchilar bilan ishlaydigan joy haqida gapiraman deb boshlab ketyapti. Ya'ni mana juda ham ko'p bunaqa narsa bo'lgan, lekin hozir men mana shuni haqida gapirmoqchiman. Okay. Describe a time you saw something interesting on social media. Yani social mediada ko'rgan yaxshi bir narsangiz haqida gapirib bering deb aytyapti. Ya'ni social mediada ko'rgan qiziqarli biron bir narsa haqida gapirib bering deb aytyapti. Misol sifatida oladigan bo'lsak, you know, every day millions of videos and pictures are uploaded on social media websites and most of them go viral among teenagers and sometimes senior citizens. Ya'ni millionlab videolar yoki rasmlar upload qilinadi social mediada har kun. Va esdan chiqmasa ularning ko'pchiligi nima bo'ladi? Demak, go viral, ya'ni juda ham mashhur bo'lib ketadi, juda ham nimaydi, internetda portlab ketadi, asosan teenager, o'smirlar o'rtasida va ba'zi paytda yoshi katta insonlar o'rtasida ham deb aytyapman. Demak, ko'p narsa borligini aytyapman-da. Now I'm going to talk about a video that I watched 2 days ago and lekin men hozir 2 kun oldin gapirmoqchi, 2 kun oldin ko'rgan video haqida gapirmoqchiman va deb aytyapman. Ya'ni juda ham ko'p narsa bor, lekin aynan mana shu narsa haqida gapirmoqchiman degan qoidani o'zingizga nima qilib olishingiz kerak? Demak, belgilab olishingiz kerak azizlar. Menimcha ko'pchilikka tushunarli bo'lyapti, albatta kerakli bilimlarni ishonamanki, yozib olyapsiz, esdan chiqmasin. Yana aytaman. Esdan chiqmasin, belgilab olasiz, qayta ko'rishingiz kerak. Bu videoni, bu darsni bir marta ko'rib, menimcha sizga do konca doshlovsiz yetib borishi qiyin masala. Kamida 3 marta ko'rsangiz, ha degan lampochka yonadi-da kallada. Bo'lmasam, qop ketadi bu narsa. Shuncha paytgacha bo'lgan darslarga o'xshab ketadi. Bitta narsa bilan, bir marta bilan menimcha hech narsa o'zgarmaydi hozir. Ko'proq ko'rish kerak, qayta urinib ko'rish kerak. Bitta narsani so'rayman aziz o'quvchilar, sizlar bilan men anchadan beri sizlar bilan darsdamiz, birgalikda nima qilyapmiz? Bitta narsani sizlar qattiq so'rayman. Amalda qo'llamasangiz o'rgangan narsangizni bir tiyin. Sizga aytyapman, examinerning o'zi kelib speaking qilsa ham bir tiyin, speaking o'rgatsa ham bir tiyin. Amalda qo'llamasangiz bir tiyin. Amalda qo'llang. O'rgandingizmi? Demak, gaz bo'lsin. O'rgandingizmi? Gazli bo'lsin. Va endi a strong finish for part 2, ya'ni part 2 uchun kuchli tugatish. Ya'ni kuchli strong finish for part 2 bo'lyapti. Esdan chiqmasin. The examiner should know that you have a finished or finishing your part 2 speech. Ya'ni esdan chiqmasa, ko'proq holatlarda mock exam topshiradi, mock exam olamiz. O'quv markazida o'quvchilardan mock exam olganda yosh, ya'ni endi tayyorgarlik ko'radiganlarda yoki odatda mock examlarga boshqa o'quv markazlaridan kelishadi. Shunday holatda mock exam qilayotganda, ular speaking qilayotganda, ba'zi paytda partini tugatganimiz bilmay qolamiz. Va o'shanda bir 5 sekund, 6 sekund jim o'tirgandan keyin aytamiz, "Have you finished?" deb so'raymiz. "Tugatdim." Nimadan kelibdi? Nima uchun bunaqa deb aytyapti? Chunki ular strong finish qila olmayapti. Ya'ni o'zlar tugatganini bila olmayapmiz. Tushunyapsizmi? Sizga ham shunaqa muammo bo'ladigan bo'lsa, esdan chiqmasin, qanday tugatishni bilmayotgan bo'lsangiz, aynan mana shu bilimni esdan chiqmasin, amalda qo'llab olib,
must betonlaysiz. Esdan chiqmasa, a candidate should use special phrases and linking words to signal to the examiner that he or she is coming to the end. Ya'ni maxsus linking wordlar bilan, frazalar bilan esdan chiqmasa, examinerga signal berish kerakki, stop, men oxirga yetib kelyapman, men tugatyapman, tayyor turing degan ma'noda-da, stop, u tugatdingmi deb so'ramasin-da. Ya'ni odatda partuni oxir gapini aytayotganda qanaqa linking wordlardan foydalanish kerak. Anyway, anyhow, nima ki bo'lgan bo'lsa ham degan ma'noni beradi. In a nutshell, to cut a long story short, qisqacha qilib aytganda, xulosa qilib aytganda degan ma'noni beradi. Finally, degan so'zlardan foydalanib javob berishingiz mumkin. Masalan, taxminiy bitta o'rganman. To cut a long story short, besides filling me with tons of motivation, ya'ni mana tonla motivation bilan to'ldirishdan tashqari, that movie taught me lots of valuable life lessons. O'sha kino menga juda ham ko'p hayot darslarini o'rgatdi. O'tam buni undan keyin examiner okay deb part 2ga yoki part 2da discussion questionlarga o'tishi mumkin yoki in a nutshell, I would surely recommend to the peace lovers of my city to spend their time in the library located in the center of my Samarkand. Center of Samarkand. Samarkandni qoptasizlar, uzr so'rayman. Ya'ni men shahrimizdagi tinchlikni yaxshi ko'radigan insonlarga esdan chiqmasin, shaharning markazi Samarkand shahri markazidagi kutubxonani chin ko'ngildan tavsiya qilaman deb aytayapman. Ya'ni examiner bu narsani ma'lumoti bilan birgalikda tushunyaptiki, men tugatyapman. Ya'ni bu sxema beryapti-da examinerga. Examinerga signal beryapti. Ha, shunaqa narsa bo'lyapti, esdan chiqmasin. Esdan chiqmasin. Esdan chiqmasin bu narsa. Uzr so'rayman. To'xtab qolganim uchun. Demak, tushunarli. Strong finish bo'lish kerak. Odam maza qilish kerak. Buni strong examiner tushunib, maza qilib keyingi parsiga o'tish kerak. Kutib o'tirish kerak emas. Finish edmi, finish emas yoki have you finished degan gapni aytish kerak emas. Bu gapni aytdimi, siz minusdasiz. Testdan chiqmasan. Ana endi bu narsani full part to speaking organized by the strategy. Ya'ni strategiya asosida tayyorlangan full part to speakingni ko'rib chiqamiz. Demak, ketdik. Describe your favorite shop deb aytibdi. You should say ularga qaramasa ham bo'laveradi. Chunki men bunga qaramayman to'g'risini aytganda. Chunki bu yerdagi ma'lumotlarni aytayapman. Xohlamasam, xohlasam, xohlamasam ham bu yerdagi ma'lumotlarni men aytaman. Ya'ni boshqa yo'lim yo'q. Tushunamsizlar shuni? Qayman, keling. You should say where it is, what it sells, how often you go there and explain why you think it's a good shop. Shu narsa. Qara. Good startdan boshlanadi. I particularly like browsing shops that sell outerwear things like waterproof jackets, walking boots, hiking trousers and rucksacks. Shunaqa do'konlarga yuraman ko'pincha deb aytayapti. Ya'ni waterproof walking bootslar sotadigan, hiking trousers va rucksacklar sotiladigan do'konlarda ko'p bo'laman. Browsing shops degani do'kon aylanmoq degan ma'noni beradi. There are several in my hometown. Qayerda mana strategiyada azlar. There are several in my hometown. Uyimda juda ham ko'p. Ya'ni ekiman. But my favorite is called No Sweet. Malaki man eng yaxshi ko'radigan No Sweet. Balki yo'qdir narsa bechara, eng qizig'i. It's an independent store, ya'ni bu degani shaxsiy, mustaqil. And they stock all the big brand names in outdoor gear. Ya'ni tashqi kiyimlarda eng brand kiyimlarni olib kelishadi. The goods are expensive but top quality, ya'ni ularni mahsulotlari qimmat, lekin sifati ham shunga yarasha. Esdan, one reason I enjoy shopping there is it's their excellent customer service. Ya'ni ular bu narsani so'radimi? Tushunali? Voy, qarang, hammasi aytib bo'ldi-da endi. Customer service, ya'ni ularni mijozlarga muomalasi juda zo'r. The sales assistant are very helpful and do their best to advise you on the best products for your needs. Ya'ni sales assistant sizga mos keladigan eng zo'r mahsulotlarni beradi deb aytibdi, ko'rsatib beradi deb aytibdi azizlar. Tushunasizlar, eng zo'r mahsulotlarni ko'rsatib beradi sales assistant deb aytayapti. Chunki zo'rda bu narsa. Aytayapman. They never try and give you the hard sell. Hard sell degani bu sovuq sotish, ya'ni mahsulotni o'tkazishga harakat qilish. And will recommend a different brand that they don't sell if they think it would suit you better. Aytayapti, ular sizga sovuq sotishmaydi, ya'ni keraksiz narsani sotishmaydi va esdan chiqmasin boshqa brandni tavsiya etishadi. Aytadi, that they don't sell if they think it would suit you better. Agar sizga shu narsa mos kelib, boshqasi mos kelishini bilsalar, sizga boshqasini maslahat berishadi deb aytyapti.
They are extremely knowledgeable about auto gear, mashinasi, bor mashinasi. Yo'q. Explain why you think it's a good shop ichidagi narsalar deb ular. About auto gear, which is more than can be said of the shop assistants in the similar stores in the town. Ya'ni boshqa do'konlarda ularni farqi, ular tashqi ko'rinish, tashqi qiymatda ko'proq ma'lumotga ega. The other retail outlets, bu shopga sinonim. Chain stores deb aytibdi. Ya'ni bu chain nima filiallari bor magazinlar deb aytibdi. And they don't give you the same personal service or feeling of confidence that they really know what you are talking about. Ya'ni ular lekin odatda siz xohlayotgan narsani tushunishmaydi yoki siz xohlayotgan narsani tushunmayotganday tuyulishadi deb aytibdi. I can't say that I go to no sweet area often. Ya'ni men juda ham tez boraman deb ayta olmayman, but I always pop in for a spot of bargain hunting if they have a sale or if I need something particular. Agar bu yerda skid ketayotgan bo'lsa, odatda esdan chiqmasa men u yerda kiraman deb aytsa, sotib olaman deb aytibdi yoki agar menga bironta aniq narsa kerak bo'ladigan bo'lsa, kiraman. I try to avoid the shop otherwise as it's just too tempting to spend money. Odatda kim sotib olish, narsa sotib olishdan o'zimni tiyaman, chunki bu pullik ketkazishdan oson yo'li. If I want something like an expensive new jacket, I generally save up for it. Odatda qanaqadir qimmat bir jaket kerak bo'ladigan bo'lsa, yana menga qish kunida yoki uzr yomg'irli kunda kiyadigan yoki olganda qanaqadir kostyum kerak bo'ladigan bo'lsa deb aytyapti, odatda pul yig'aman bu uchun. The last time I went there was to buy a new pair of walking boots. Oxirgi marta borganimda boots oldim deb aytyapti, ya'ni krossovka oldim deb aytyapti. By chance they had an offer on a fabulous lightweight waterproof jacket in my favorite color. Va tasodifan ko'rib qoldimki, ularda men xohlagan jaket, suv o'tkazmaydigan jaket bor va men xohlagan rangda. It was at real knockdown price. Knockdown price degani o'zining asl narxidan ancha arzonda degan ma'noni beradi. It was at real knockdown price, so I just had to buy that attempt. As well, o'shani ham sotib oldim, ya'ni uni ham qo'shib sotib oldim. I also bought a couple of t-shirts that were reduced. Reduced degani ham discount, ya'ni chegirmaga tushgan, chegirmali degan ma'noni beradi. Ya'ni chegirmada bo'lgan birikta t-shirtlarni ham men sotib oldim. It all added up to quite a lot of money, but they gave me a free pair of walking socks and some stuff to clean my new boots. Ha, juda ham ko'p pulga tushgan bo'lishi mumkin, lekin odatda nima bo'ldi bu narsa? Ular menga paypoq sovg'a qilishdi. Esdan chiqmasin va o'sha oyoq kiyim tozalash uchun birikta narsalar berishdi deb aytibdi. They usually give you free products if you make large purchase. Agar katta sotib oladigan, sotuv qiladigan bo'lsangiz, odatda sizga sovg'a berishadi. It makes you feel valued as a customer. Va bu mana ta'sir paydo qiladi. Sizni xuddiki bir hurmat qilishayotgandek, sizni xuddiki bir qadrlashayotgandek bu paydo, shunaqa his tuyg'u paydo bo'ladi deb aytibdi. Mana I think deb boshlanibdi bu yerda, qarang. I think deb boshlanibdi, qarangki. That's why the shop has been so successful when most independent stores are struggling to compete with the big high street names. Aytibdi, bu do'kon juda ham muvaffaqiyatli bo'ldi deb aytibdi va odatda boshqa katta-katta nomlari bor, katta-katta nimalari bor do'konlardan ko'ra ancha muvaffaqiyatliroq bo'ldi deb aytibdi. It's because of the way they value their customers and give good value for money. Odatda bu nimadan kelib chiqadi degan bo'lsak, odatda xodimlarni sotib oluvchilarni, ya'ni klientlarni yaxshi muomala qilishidan va pulga juda ham sifatli narsa berishidan kelib chiqadi deb aytyapti. Men ishonaman, sizlar kerakli esdan chiqmasin. Esdan chiqmasin. Men ishonaman, bugungi webinar sizlar uchun foydali bo'ldi va sizlar o'zlaringizga kerakli bilim, tushunchalarni oldinglar deb o'ylayman. Shu bilan birgalikda esdan chiqmasin, bugungi darsimizdan, bugungi webinarimizdan, bugungi darsimizdan olgan bilimlaringizni amalda qo'llab, speakingda faqatgina yaxshi natijalar qilishga harakat qilinglar. Chunki biz ham, siz ham bir maqsad yo'lida harakat qilyapmiz. Maqsadimiz nima? Maqsadimiz eng yaxshi natijani ko'rsatish. Maqsadimiz faqat natija. Ya'ni eng yaxshi natijani ko'rsatib, eng zo'r bilim, eng zo'r rezultatlarga erishish. Faqat siz bilan men yaxshi kunda uchrashishga harakat qilaman. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin. Bergan bilimimizga agar shubha qiladigan bo'lsa yoki bergan bilimimizga agar qanaqadir
xato joylari bo'ladigan bo'lsa albatta yozib qo'yinglar, chunki bizda ham kamchilik bor. Biz ham osmondagi oy emasmiz, biz ham zo'r emasmiz. Tajribamdan kelib chiqib sizlarga qo'ldan kelgancha yaxshilik qilishga harakat qilyapman. Tushunali? Ya'ni maslahat berish uchun yoki bilim berish uchun eng zo'ri bo'lish shart emas deb o'ylayman. Biror sohada to'g'ri narsani bilsangiz va buni birovga o'rgatsangiz, shuni o'zi ham katta savob beradi. O'ylaymanki, sizlarga ham bu berayotgan bilimlarim shunchaki esdan chiqmasa safsata yoki xato narsalar emas. Shunchaki safsata yoki xato narsalar emas. Bu faqat sizlar uchun maxsus sifatli bilim, boshqa narsa emas. Maxsus sifatli bilim albatta o'zimizning o'quvchilar uchun, albatta biz tanlaganlar uchun. Barchangizga omad yor bo'lsin. Salomat bo'ling deb qolamiz. Endi navbatda savollarga berib qolamiz. Qanaqadir savollar, fikrlar tushgan bo'lsa, shu narsaga e'tibor beramiz. Xo'p, domlaning tushuntirishlari a'lo darajada. Agar vaqt muammo bo'lsa, keyin ham ko'rsangiz bo'ladi. Har kim hammaga yoqa olmaydi. Barchamizda Alloh rozi bo'lsin shunday. Yaxshi fikrlar uchun, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun katta rahmat deb qolaman. Bitta narsa, video ko'riladi, fikr bildiriladi, hamma aqli bor uchun men fikrimni yozdim, ustoz uchun faqat. Hammada kamchilik bor, aytdim, tamom. Dallollar kerak emas. Kimdir shaxsiy fikrini so'radi. O'xa, mayli. Xo'p, demak juda ham xursandman. Barchangizga yoqqan bo'lsa, barchangizda qanaqadir fikrlar bo'ladigan bo'lsa, Telegramda albatta yozib qoldiringlar. Pluslarini ham, minuslarini ham yozinglar, chunki esdan chiqmasin, juda ham muhim biz uchun bu. Juda muhim. Va ishonamanki, sizlarga faqat eng yaxshisini beramiz. Eng yaxshisini sizlar uchun tayyorlaymiz, beramiz, harakat qilamiz. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin yana bir marta. Salomat bo'ling. Ilm ulashishdan charchamaydigan ustozingiz Mr. Nayner yoki Ma'rupov Dilshod Tojinovich. Olg'a.